qishloq xo'jaligi mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilindi. 2024-yil 1-martdan qishloq xo'jaligi mo'ljallangan yer uchastkalarini ijarachilarga ijaraga berilgan yer uchastkalari bo'yicha o'z huquqi va majburiyatlarini boshqa shaxsga o'tkazishga va qayta ijaraga berishga ruxsat etiladi. Bunda shartnoma bo'yicha huquq va majburiyatlarni yer uchastkalaridan foydalanish maqsadida o'zgartirilmagan holda o'tkaziladi.